Ne ben geldiğim yaş kovrayı da söyledim. Burnum ayağım terisini şilişip siz yenge takı alışıptı. Xobarımız var. Avtomat korobka bu sistemimiz. Aka bir 15 bin pulu var adam ge. Bir yılge varyan size boladı mı? 5 faiz. 5 faiz siz. 15 bin pulu var adam ge. Sizin çoğu zavallısı koy. Barımız yok. Avtomat korobka. 30 faiz var. İçi götmen ge. Strashni bas. Stoykamız. Polga çoğu polu kılınmayan. Kovrayı da söyledim. Bizim çikolar zor eken, barımız avtomat korobka eken. Onun içeri mi? Gaz koyduz mu eken? Gazı yok lükümüz. Balonlarımız yakışa, kaç yurda eken? 54 bin yurda. İşkilerden, yenge diskalarımla turup eken. İşler sen sonra uzgartırkeniz yok. Numara uzun bilen keter demek ki. Bari ye bırak. Ama rotayım yakışken, 17 diske balon. 17 mi, 16 mı? 17 avşukalarımız çıkmagan, kovri taşlangan, sizga chiqol taqilgan barimiz, mexanik qishirilgan 50 minlikdan bag'igan, qo'yish chiqol bo'li qilinmagan, kovri taşlangan. Bagaj bosib qo'yasiz. Qayerdan boshlaymiz aka? Xo'p, banan fara qo'yilgan. Xo'p, to'ralasidan bor ekan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifatuz admin Surjon. Do'stlar, bugun Namangan mashina bozoriga yetib kelib, birinchi qismini video tayyorladim. Lacetti, Gentra, Cobalt avtomobillari bor, videoni ko'ringlar. Kanalda yangi bo'lsak, like bosib obuna bo'lib, pastda qizil tugmani bosib, qo'ng'iroqchani tugmani, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysak, qachon video qo'ysak, sizlarga videoni yana borib turadi, ko'rib mazza qilaverasizlar. Do'stlar, musofirda yurgan akalarimizga xudo sabr toqat bersin. O'zim akam ukam ham bor. Sabr toqat bersin, kuch quvvat bersin. Qanday videolarimizni boshladik. So'ragan obunachilarimiz uchun X3 avtomobili Choco Svet 2 yevro ekan. 2017 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Balonlari yaxshi. 73 ming yurdi dedingiz-a? 73 ming yurgan ekan. Mejgar pultimiz yo'q. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi kapot kirlovichi. Kapot kirlovichi. Ichiga o'tmagan. Yo'q. Ustida xolos. Dehqonchilik shakli. Ha, qani bunday turasiz aka jichcha. Xo'p, avshkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz. Xo'p, stoykamiz polga chiqol poli qilinmagan, kovri tashlangan. Sizga chiqol zavatsiz ko'y. Barimiz yo'q, avtomat korobka. Avto sistemamiz, tablomiz 2 yevro ekan. Zadnet kameralari bor ekan. Mashinamiz yaxshi, do'stlar. Kapotimiz, bagajimiz. Xo'p, balonlari yaxshi, zavatsiz ko'y. Xo'p. Sensordachi yo'q ekan. Zadnet kamera ham. 80 tali temir metani bor ekan. Zapaskası onu diyor, 65 TL iken dostlar, üzür. Motoru hadavaya kanaka ki? Bir hızalat ha ki? Miniş gerek. Bu 5 motorumuz, hidravlikimiz, abiyazımız, reduktörümüz, Uzbekistan'daki konsaynları var. Aka pulu qancha? 70 kami var. Qancha qildi bozor aka so'ramasdan boshlab turishlar. Endi chiqdi. Endi chiqdi aka. 7 talabda. Aka. Barter yo'li bormi aka deb o'ylagan. Yo'q. Yo'q. Bank qilsa bo'ladimi chep chetmasa? Bank. Chep chetmasa bank qilib beramiz. Qilib beramiz aka. Bir aro variant qilib beramizmi? Bir aro variant qilib beramizmi? Yo'q. Bir 6 ming puli bor odamga. 5 ming puli borga qolganda bank qilib beramiz. Qolgan bank qilib beramiz 5 ming puli bor odamga. Deb o'y kelishamizmi barterga? Yo'q. Ustiga tekshirib, notariusni bo'lsanamiz. Telefon raqamingiz 97lik 466 37 34. Aka bozoringiz bersin, katta rahmat. Ikki so'ragan obunachilarimiz uchun yana bitta Lacetti avtomobili aziz do'stlar. 2011 yilda ishlab chiqarilgan 1 yevro. Oppoq mashinamiz, balonlari yaxshi. Qancha yurdi? 145 ming yurgan. Mejgar pultimiz bor. Kraskasi qanaqa aka? 30 faiz bor. İçi götmeyen. Strashni bas. Xo'p. Avshkalarimiz yaxshi, podyomlarimiz, baka upravleniyamiz. Material qoplangan. 50 ming yillardan yopishtirilgan. Polga chiqol poli kovri tashalgan. Sizning chiqollari yaxshisidan barimiz. Mexanika avto sistemamiz. Tablomiz. Xo'p. Sensori dachi zadnet kamerasi ham bor ekan menimcha do'stlar. Pardalar ilib qo'yishibdi. Boshda lekin yaxshi holda. Tiniq. Bu fosforlar ham yonar shekilda kechpaydi. Yonar ekan do'stlar. Xo'p, sabachoylarimiz yaxshi, balonlari yaxshi. Qarasi fara. Sensoridachi va zadnet kamerasi ham bor ekan aytganimdek. 60 ekan, 100 tali temir metanimiz.
نفس کسی اون نتونه تو زوست کشم که مطور خدا بای خانه که که؟ ارتا چه مینسه بلو رد آزر چه آزگه چه سلام علیکم احشان استگه زیرم سیز سلام علیکم حکی احشان است برو سکیز مطورم از گیدر اولیکم از اکرونترم از عبیس اوزبکستان ریدکترم از کنسانلرم از بار حکی همز مطورم از یا آیه مدده یبده حکی بر قطار استوده تشتر سی بلو رده نه ترس که چه بگم مزید لیبوین تشتر سی بلو خان چه که بنام بلو 7000 دیابس کمه بار 7000 دیابس کمه بار گلیشم برتر گوله بام ده اوگه یو نخشن از مستر رویرس برلو رده من اتوز آسی یو دمینیس سراز اتوز آلورس این ده انجانلی آدم بس اگر آب کتسه بلو رده اوزی گه اتوز آسی گرشورمز یا گرشورمز گرشورمز ها که بانک تش بیتنم یت بگن جایی گه که بیتمید نخ پل گه نخ بستر سراز سمشکه سراز سمشکه بگه کن کره تلفون را خانیس 93 لیک 93 لیک 427 427 66 67 66 67 اکه بازاریز برسن کاتلارا turbo qidirgan obunachilarimiz shu Malibu 2 avtomobili 2020 yilda ishlab chiqarilgan rangi oppoq yuklari bilan ekan qancha yurdi aka balonlari yangi turibdi ekan bizga ham nasib qilsin iloyim aka to'g'risi xo'p navarot aganda mashina aka tayyor avshukalarimiz yaxshi podyomlarimiz xo'p ko'rishimiz mumkin do'stlar ikkala yopishtirib qo'yishibdi holga chiqolpolik qilinmagan lekin yaxshi ko'prik tashlangan bo'rnimi ayig'imni terisini shilishib sizga taqib olishibdi xo'p barimiz bor avtomat korobka sistemamiz tablomiz haqiqatdan biz oladigan mashina ekan do'stlar hammamizga so'rayman shu mashinadan bizga ham nasib qilsin iloyim xo'p kapotimiz qancha yurdi dedingiz 9,5 ming Kraskalar toza endi so'rash kerak yo'q. Zadniy kamera sensorli datchiklari bor do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Benzinda yuribdi ekan akamiz. Zapaskasi ham yangi turibdi ekan. Shunga o'rgan ekan. Ha. Tepachixollari ham turibdi. Tepachixollari ham turibdi ekan, aka. Tonirovka ruxsati bormi? Ruxsati bor. Ruxsati bor. Mayda tugaydi. Mayda tugaydi. Aka, buni puli qancha? Puli 26000. 26000 deyapsiz. Garantiya ham? Baratgan chiqaveradi. 3-2-likdanmi yo bu 2-turlikdanmi? Bu 1.5 abyom. 1.5 abyomlidan. Znaysh rasxod kam ekanda. 7 ta 7.5 deydi. O'z zo'ri biz bo'lmagan bu do'stlar. Xo'p, akkumulyatorimiz, gidravlika ABS konditsionerlari bor. Gazi yo'q. Endi aka, bunga gaz qo'yish shart emas ekan. Agar 7.5 ta edi bo'lsa. Ha, 7.5 ta 7 ta edi. 5 tagacha edi. Bu ham turbo. Bu ham turbo. Bu ham turbo. Aka, pulini chapcha kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Aka bir 15 ming puli bor odamga. 1 yilga qolgan variant. 1 yilga variant desa bo'ladimi? 5% siz. 15 ming puli bor odam. Bartergacha aka Gentra'ni yangisi bo'lsa. Faqat pul. Faqat pulga. Bank qolsa-chi aka? Bank qolsa ham bo'lar. Bir 15 ming 20 ming puli bor odam bank qolsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Endi bankdan ko'ra sizdan 1 yilga variant olgan yaxshi. Davrimiz beraverasiz. Ha, davrimiz beraveramiz. Beraveramiz. Namanganni qayerda mashinasi? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'onniki. Dehqonchilik shekilli? Ha, o'zimniki. O'zlariniki ekan. Telefon raqamimiz 94-151 68-68-04 Aka bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun Lacetti avtomobili 1 yevro deyishyapti. Avtomat korobkasidagi Optra motorlik 2007 yilda ishlab chiqarilgan arabski variantdan deyishyapti. Yangi balon ekan. Qancha yurdi bu aka? 235 ming. 235 ming. Bir qo'l minilgan ekanda aka, urinmadi. 2007 ekan. Kraskalari qanaqa aka buni? Oldi kirlarni sep yuborilgan. Sep yuborilgan. Xo'p. Xo'p, avshukalarimiz, yaxshi podyomlarimiz, bakopravlenyamiz, stoykamiz, polga chiqolpolik qilinmagan, ko'prik tashlangan. Bizning chiqollar zo'r ekan barimiz. Avtomat korobka ekan, do'stlar. Salon holati tiniq ekan, video registratorlari bor ekan. Mashina haqiqatdan yaxshi tiniq ekan. Aka yurishlari qanaqa motori? Hadavoyi. Behijolat aka. Aka bu zavodskoy Optra farasi yo qo'ydirganmiz. Zavodskoy. Xo'p, 100 dollarli Optra faramiz bor, zadniy kamerasi bor. 100 tal temir metani. Zapaskasi uni bir zavodskoy shumka. Mashina haqiqatdan tiniq ekan. Mashina zo'r ekan aka yiliga qaraganda. Xo'p, Optra motorimiz, gidravlikamiz, akkumulyatorimiz, ABS konditsionerlari bor. Aka, buni puli qancha?
7100 kami bor. 7100 deyapsiz, kami bor. Ha. 6100 naqd mezigar pulini ham qo'shib berasiz. Yo'q, 6100 bozorda balaroqam so'rashdi. So'rashdi, mashina turishlar aka. Dehqonchilik shekilli. Ha, davrinis berasizmi aka? Ha, bor, davrinis bor. Namanganning qatini mashinasi bu. Shahar o'ziniki. Shaharda o'ziniki. Aka, chichapchi yetmasa bank qilsa bo'ladimi? Bo'laveradi, bo'laveradi. Variant kilosi bormi bir aroqqa? Lekin variant kilosi yo'q. Kilosi bartirgacha deb bo'lgan. Yo'q, bartir yo'q. Faqat pul kerak. Faqat pul kerak aka. Dog' olasa. Endi bu arabski variant dedingizmi? Ha, Dubai Expert. Dubai Expert qilgan mashinalardan. Ha, Optra-da. Optra. Xudo xolasa. Xijolat qilmaydi aka, minish kerak. Yo'q, 1.6 motor, avtomat korobka, abdolemaydi, rasxati yo'q. Hamma narsasi joyida, kalotka, balonlari yo'q, abdolemaydi, hamma narsasi yangi. Xudo xolasa, uyaltirib qo'ymaydi. Telefon raqamingiz 97-711-010. Bozoringiz bersang, xudo xolasa. Bugun yomonlashlarimiz shu yana bitta Gentra avtomobili, rangi qorasidan 2020-yilda ishlab chiqarilgan, navorot qilingan Gentramiz. Balonlari yaxshi, zavodskoy balonlari turibdi. Qancha yurdi bu aka? 13.5. Gaz qo'ydingizmi aka? Gazi yo'q, lukimiz. Xo'p. Mashinalarimiz yaxshi, podyomlarimiz Sakva print qilingan. Bako programmamiz, stoykamiz, pogach qo'l puli, dash kovri ham tashlashmadi. Sizga lekin yaxshi qo'l taqilgan barimiz, Jabagrif, avtomat korobka, o'z sistemamiz, tablomiz, Evro tablo. Salon holat haqiqatan tiniq ekan, do'stlar. Ha do'stlar, lukimiz. Kapotimiz, bagajimiz. Kraskasini so'ramay qo'yaver, toza. Uzr aka. Xo'p, 100 dollarlik optra farq qo'yilgan, zadnyet kamerasi yo'q. Oh, aga kolonkalari ham ketadimi o'zi bilan? Shunday ketadi mashina. Juda chatan narsa, nima? Zapaskasi yangi turib degan. Balon klush damkrati bor. Aka davrinis beraverasiz bunga. Davrinis berilaveradi. Namanganni qatini mashinasi aka. Shaharni mashinasi. Do'stlar mana. Kalta zavod bo'lmasa ekan mana. Ashi zo'r ekan. Bu aka 3 yevro ekanda kaltan tiqilmasa ekan zavod bo'lishlari ham. Yo'g'iz qo'ydirdingizmi usini? O'zlar qo'ydirgansizlar. Xo'p, 1.5 motorimiz, gidravlikamiz, akkumulyatorimiz. Xo'p, ABS konditsionerlari bor. Yog'larni almashtirib qo'ygandir biz, aka. Mejigar pulti bor. Yog'larni almashtirib qo'yganmiz. Puli qancha aka buni? 14000. 14000 kami bor. Aka qancha bitmadi bozorda? Endi keldi. Endi keldik aka. Barterga yo'li bormi aka? Yo'q, barter. Yil eskiroq, sal 15-16 Gentraga kelsa bo'ladimi? Naqd pulga ish bitadimi? Bank qilsa bo'ladimi aka? Chepchi yetmasa. 10 ming puli bor odamga. Kelishamiz. Kelishamiz. Yaxshi odam bo'lsa qilib berasiz. Telefon raqamingiz 94lik 507 3366. Aka bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Bugun obunachilarimiz uchun Cobalt avtomobili 2018-yilda ishlab chiqarilgan, 3-chi paysa aka. 2mi? Ha, Ablisovka 3 tik ekan-da. Xo'p. Balonlarimiz yaxshi. Qancha yurdi aka? 54 ming yurdi. Kraskasi toza, to'g'ri? Xo'p. Xo'p, mashinalarimiz, yaxshi podyomlarimiz, bakalar programmamiz, stoykamiz. Polga chiqib poli qilib ko'vri tashlashibdi. Sizga chiqib taqilgan, lekin yaxshi taqishmabdi. Barimiz yo'q. Mexanika o'z sistemamiz, tablomiz, salon holati tiniq. Ideal holatda turibdi ekan. Polga chiqib poli qilib qo'yishibdi. Bagajni bosib berasiz aka. Xo'p, sabachalarimiz ham yaxshi. Sal cho'qilgan joyi bor ekan. Xo'p, balonlari yaxshi. Zadnyet kamerasi yo'q. 90 tali temir metani. Zapaskasi yaxshi, yangi turibdi ekan. Xo'p. Motori xadavoy qanaqa aka? Behijolat-a? Behijolat. Yangi. Xo'p, 1.5 motorimiz, 300 dollarlik italyan skreduktorimiz. Xo'p, ABS-imiz, yaxshi akkumulyatorimiz, gidravlik ABS konditsionerlarimiz bor. Aka, buni puli qancha? 9000. 9000 so'rayapsiz. Aka, qancha qildi bozor so'ramasa aka? Endi-da mana. Endi aka, Namanganning qatini mashinasi. Jamashudiki. Aka, yetmagan joyi bank qilsa bo'ladimi? Bank. Naqd pulga ish bitadi aka. Faqat naqd. Kecha bo'lsa bir oy qo'yib beraylik, bir 6000 puli bor odamga. Yo'q, haylo olsin. Bartirgacha lasettiga.
Yok. Telefon rakamız? 94'lük. 94'lük. 275-11-60. Aka bozorlayan versin. Katta rahmet. Trenin 3. paysasını kıdırgan obunachilarimiz için 3. paysa Gentra avtomobilimiz. 2020 yılda ishlab chiqarilgan rangi oppoq. Qancha yurdaki? 300 kilometr. Yangi diskalari bilan turib turgan. Hech narsasini o'zgartirganingiz yo'q. Yo'q. Nomer o'zi bilan ketadimi aka? Opa, 3 oy minib tursak bo'ladimi, 3 oygacha emas. Avshkalarimiz yaxshi podyomlarimiz Akfa print qilingan. Bakov pravlyamiz, stoykamiz da chexol bo'lib qilishmabdi. Keyin chexollar zavodsiz qo'yib baramiz. Xo'p, sizga abagrefli do'stam, sizning nasi qizib turib turgan, o'zim qo'lim qo'yaman, qizdirayapti. Xo'p, AVC sistemamiz yangisidan. Xo'p, 500 km yurdi deyapti. Qator ko'rib turamiz. Xo'p. Prostoy fara. Sensorli dachi zadnyit kamerasi ham yo'q. Benzindir degan. Zapas kelsa ham yangi qimillamadi. Do'stlar. Salafxonaga mashina. Xo'p, 1.5 motorimiz, gidravlikamiz, akkumulyatorimiz, ABS'imiz, konditsionerimiz bor. Hamma o'z joyida ekan. Bizga ham nasib qilsin, aka, puli qancha? Pulini aka 14 mingga beramiz. 14 mingga beramiz. 10 mingni berib, biror oy variant qila olamizmi? Qila olamiz. Qila olamiz, aka. Namanganlik odamgami, vodiygami? Namanganlik odamga qila olamiz. Qila olamiz, aka. Davrini beramiz. Davrini beramiz. Beramiz. Aforumit nima deysa, qila olamiz. Qila olamiz. Bankda ish bitadimi, yetmasa chapcha? Ha, bo'laveradi. Bo'laveradi, aka. Nima yo'nalishga ana qilsa, yo'l beramiz. Bartirgacha yil yangiroq deb o'ylayman. Bartirgan bo'laveradi. Bo'laveradi, aka. Telefon raqamimiz? Telefon raqam 95-li 303 30-00. Aka, bozoringiz bersin, katta rahmat. So'ragan obunachilarimiz uchun Gentra avtomobili 2015 yilda ishlab chiqarilgan Stalinoy Svet. Qancha yurdi, aka? 109 ming. Navorot qilingan ekan, do'stlar. Navorotlari bilan ketadi, aka, shundaycha. 1 yevro. Navorot ham yaxshi ekan. 17 diskka bo'l. 17mi, 16mi? 17. Avshkalarimiz, yaxshi podyomlarimiz, Akfa print qilingan, Bakov pravlyamiz, stoykamiz, polga chexol bo'lib qilinmagan, kovrik tashalgan. Sizga qimmat chexol taqilgan barimiz, mexanik AVC sistemamiz, tablomiz, Malibu rul qo'yilgan, video registratorlari bor ekan. Salon holati ideal ekan, do'stlar. 4-inch pakani italyanskisidan qo'yilgan ekan. Kraskasi qanaqa ekan? Ikkita orqa kirillovda bor xolos. Xo'p, prostoy fara, zadnyi vid kamerasi bor. 100 tali temir metani. Zapaskasi ham qimillamabdi, aka. Yangi ekan, zapaski shunga qilingan. O'zi polni shumka, aka, mashina. Polni shumka bo'lgan ekan, do'stlar. Mashina yaxshi mindilgan ekan, ehtiyot qiling. Motorlari, hadavoylari qanaqa, aka? 9000dan boshlaymiz. Endi bir qator so'rab qo'yamiz, sababi xo'p, 1.5 motorimiz, gidravlikamiz, akkumulyatorimiz, ABS, italyanski reduktorimiz, 300 overligidan konditsionerlari bor. Xo'p, kollektorlarimiz, mejigar pultimiz bor. Aka, buni puli qancha? Bizga ham nasib qilsin. Buni oxirimi? Ha. 77 ga berasiz, aka, oxiri. Yetmasa bank qilsa bo'ladimi? Xo'sa bo'lasiz. Xo'sa bo'laveradi, aka. Tanish yaxshi insonlar bo'lsa. Yaxshi insonlar bo'lsa, aka. Bartirga ilosi bormi, aka, deb o'ylagan. Yo'q, aka. Menga naqd pul kerak. Naqd pul kerak. Biror oyga qo'yib beramizmi, aka? Yo'q. 6000 puli bor odamga ham. Kelishamiz. Kelishamiz, aka, telefon raqamingiz? 91-342-10-01. Bozoringiz bersangiz, katta rahmat. Ikki so'ragan obunachilarimiz shu Lacetti avtomobili 2009 yilda ishlab chiqarilgan, rangi oppoq. Birinchi paysa 130 ming yuribdi. Balonlarimiz yaxshi, zavodsiz o'tiribdi ekan. Kraskamiz qanaqa, aka? Petnolari bor, maydachida. Ichiga o'tmagan, lekin. Bir qator ustiga tekshirib olamiz, ha? Dehqonchilikmi, tirichilikmi? Tirichilik. Avshkalarimiz, yaxshi podyomlarimiz, material qoplangan, do'stlar, bagajimiz, bakov pravlyamiz, stoykamiz. Polga chexol bo'lib qilinmagan, kovrik tashalgan, sizga chexol taqilgan barimiz, mexanik AVC sistemamiz, eskisidan tablomiz. Salon holati yaxshi turibdi, do'stlar. Tiniq holda turibdi ekan. Sizning chexollar ham yaxshi. Aslan taqilgan. Namangan, qayerda nima mashinasi, aka? To'raqo'rg'on mashinasi. Prostoy faramiz, zadnyi kameramiz yo'q. Sensorli datchilarimiz ham yo'q. I benzin yurishmi, aka?
خب زپس کمیز هم یوغا کن زپس که شد که زنگ نگه جاله رو یوغا اکمیز یورو بارده من یه چال دیگه بالش رسیم خب دوستان سلام حالت یخشه کپوتمز بچه بویشتی دیگه از خوی بالش گریه کنده اینده که برو 8 motorimiz gidravlikamiz yangi akkumulyator qo'yib qo'yishdi. Gidravlika ABS kansanlar ishlaydi aka. Motorimiz yo'q emaydi. Yo'q. Behijolat aka. Behijolat. Men ish kerak. Aka buni puli qancha? 7000 kami. 7000 kami bor. Bozorimiz qancha qildi aka, sir bo'lmasa? Endi qilishadi. Endi qilishadi aka, xudo xolasa. Chapcha gazga o'tib beramiz aka. Gaz kelishamiz. Bankda ish bitadi yetmagan joyiga. Bartirgacha. Yo'q. Faqat naqd pulga ish bitadi aka. Xo'p, sizni tekshirib, notariusga bo'lsanamiz. Bo'laveradimi? Telefon raqamingiz 94lik 301-2354. Aka bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Ro'yga obunachilarimiz uchun yana bitta Cobalt avtomobili 2020-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oppoq, ikkinchi pozitsiya ekan, 10000 yuribdi. Balonlari ham yangi, zavodskiy 15 diska balonlar qo'yib qo'yishibdi. Endi zavodskiy o'ziniki bo'lish kerak. Aka gaz qo'ydingmi bunga? Benzin yuribdi, safshkalarimiz, yaxshi podyomlarimiz, bako upravleniyamiz, nikelga yopishtirilgan 50 millikdan bag'igan, qo'yish chiqib bo'lib qilinmagan, kovrik tashalgan. Bagaj bosib bersa aka. Xo'p, ko'rishimizdagi sabachalarimiz yaxshi tiniq holda turibdi. Hamma o'z avasi-ku. Nomer olingan bo'lsa kerak. Kechib qo'yish nomeri mana turibdi ekan. Xo'p, zapaskasi yangi turibdi, palon kirish damkrati bor. Yaxshi holda turibdi. Yangi mashina va yangi do'stlar. Xo'p, 1.5 motorimiz, gidravlika ABS, akkumulyatorimiz, kansanlarimiz bor. Do'stlar, ABS'imizni ko'rdingizmi, bittaman. Xo'p. Aka, buni puli qanaqa? Mana do'stlar, 10000 yuribdi. 10500 bo'ldi. 10500. Puli qanaqa, aka? 10500 deyapsiz narxini. Qancha qildi mashina burishlar? 9000 qilishdi. 9000 qilishdi. Sizcha tepasiga yursa bitadimi ish? Bitadi aka. Xo'p, davrimiz beraverasiz. Generalni bo'laveradi aka. Yetmagan joyiga bank qilsa bo'ladimi? Yo'q. Naqd pulga ish bitadi. Dehqonchilik shekilli? Yo'q, biz ham tirikchilik. Tirikchilik yo'llar berasiz, inson sari baraka aka, xudo xolasa. Bartir yo'li bormi aka devoga? Bor. Bor, Spark'ga kelishaveramiz. Xo'p. Ustida tekshirtirib atarsiz bo'lsanamiz bo'laveradimi? Bir qator tekshirtirib olamiz-a. Telefon raqamingiz 97lik 251 52 57. Aka bozoringiz bo'lsin, katta rahmat. Do'stlar, Gentra Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun Cobalt avtomobili 2014-yilda ishlab chiqarilgan, 1 evro, rangi oppoq. Balonlari yangi qo'yishibdi, do'stlar. Xo'p, pultimiz bor. Aka qancha yurdi? 164 ming. Afshkalarimiz, yaxshi podyomlarimiz, bako programamiz, stoykamiz. Polga chiqib poli qilib yaxshi ko'vrik tashlangan. 50 mingdan 2 ming. Xo'p, 300 dollar reduktor qo'yilgan ekan, Malibu rul qo'yilgan. Mexanika avtosistema emas, pionerga aksiga o'zgartirilgan. Xo'p, kapotimiz bagaj bosib borasiz aka. Kraskasi qanaqa? 5% navorotdan yana mashinamiz aka. Xo'p, banan fara qo'yilgan. Xo'p, to'ralasidan bor ekan 12 ming aka. Bor ekan, navorotimiz bor. Xo'p, 80 tallik temir metanimiz. Zapaskasi yangi ekan aka, qimillamadi. Qimillamadi, yangi turibdi ekan do'stlar. Ko'rishimiz mumkin. 4-chi pakalangan italyanskidan. Xo'p, salonlarimiz yaxshi holda turibdi, chiqib bo'ldi. Qilingan. Motor hadavoy qanaqa aka? Zo'r aka, 14 dizelini. Ha. 14. O'zim ishga minganman. Ishga mingan, dehqonchilik. Xo'p, o'qituvchiman. 1.5 motorimiz, 3-chi pagalangan reduktorimiz yaxshisidan. Xo'p, akkumulyatorimiz gidravlika ABS, kansanlarimiz. Akkumulyatorlar yangi qo'yibsiz. Aka, puli qancha buni yopib bering aka? Endi 8000 deyapmiz. 8000 deyapmiz. Kami bor. Kraskasini tozaladingiz-a? Kraska mana shu yerda bor. Mana shu yerda xolos. Ochilib ketganda yurayotganimiz. Mana shu hisobiga petno qilib qo'ygansiz. Qolgan joyi toza. Ustiga tekshirtirib olaveramiz. Aka, 7 ga naqdga bitadimi aka? Yo'q, 71 ham qilishdi kelyotgan. Mashina purishlar. Foydalanishga. Foydalanishga. Chapchi yo'lda xabar berasiz, inson sari baraka. Ha, endi.
Xudo xolasa, aka yo'lda xabar berasiz. Aka, bankda ish bitadimi yetmagan joyiga? Bankda? Ha, bank xolasiz-da, endi qarang. Sizga bir 5000 beramiz. Qolganini davrinizni qilib berganingizdan keyin olib beramiz bankdan. Bo'laradimi? 1 kun, 2 kun vaqt bo'ladi. Mayli, kelishamiz. Mayli, ilojisi bor aka. Keladigan pul bo'lsa, biz ham salonga to'lib shuruq qilamiz-da endi. Ha, bo'laveradi, bo'laveradi. Barterga yo'l yo'q ekan, sizlar naqd pulga ish bitadigan. Telefon raqamingiz 97lik 427 77 83. Aka bozoringiz bersin, katta rahmat, sog' bo'ling.